Hammaga salom o'rtoqlar. Bugun bitta yaxshi uyni ko'rsataman. Zudlik bilan sotilyapti. Buni planirovkasi prosta udar. Bunaqa planirovka juda ham kam yangi domlardan. Aynan yangi domlarning planirovkasi topish juda qiyin. Atiga bitta ikkita dom shunaqa qurilgan. Bugun shulardan birini ko'rsataman. Ikkinchi etajda joylashgan 77 metr kvadrat 77-chi seriyada. Zo'ra g'ishlik dom. Ketdik oxirgi tomosha qilamiz va do'stlarimizni ulashamiz. Uyumuzun kreş işige temirlik işi durdu. Demek ikinci etajdamız. Uyumuz 5 etajlık dom, yangi dom buladı. Karobka holatda kır oruç buladı. Bana prihoşka kısmı kırganımızda. Uyumuz skvaznoy planirovka buladı. Demek torumuzda sanuzil joylashgan. Marhamat. Bu yangi 77. seri ortalı. Uzu eski 77. seriyelerde bilasla. Porçka buladı. Bunda porçka yokken. Lekin birge bir 77'nin planirovkasını. Endi xonalar tuzilishi. Bu yoqda bitta spalniya joylashgan yoki zal. Kimga qanday bo'lsa, menimcha spalniyaga to'g'ri keladi. Bu yoqda zal joylashgan, oshxona va 7 metrlik balkon va suv shilkasi ham bor. Ketdik, hozir qayerdan tomosha qilamiz? Mana shu spalniyadan boshlab tomosha qilaylik. Demak, bu yerdagi xonani derazasi domni orqa tomoniga qaragan. Derazalari akvada. Mana domni tashqi tomonini bitta ko'rsatib qo'yaman. Bu yerda ko'pincha eski domlar, shularni o'rtasidan bitta yangi dom tushgan. Ayoqdagi stashkada elektromontajlar bo'lgan, devorlar zatirkada qolgan ishlarni davom ettirib olamiz. Mana sanuzilini ko'rsatdim, bir joyda joylashgan bo'ladi. Va bu yerdan hozir zalni ko'ramiz, mana mehmonxonamiz. Mehmonxonaning derazasi balkon orqali tushadi. Buni bilasizlar, 77-chi seriyada hamma uyimizning planirovkasi xuddi shunday edi. Zaldagi balkon orqali tushadi. Endi balkonga o'tamiz, undan oldin oshxonani bitta tomosha qilamiz. Mana bu yerda proyekt bo'yicha oshxona. Agar siz buni oshxonani bu yoqqa ko'chirsangiz, bu uyimiz ham bitta detsk spalniya bo'ladi. Ya'ni uyimiz 3 xonaga aylantirish juda oson. Shundoq mana shu yerga bitta detsk xona va oshxona balkonga. Chunki balkonimiz juda katta, hozir bitta ko'rsataman. Bu yerda pishir kuydirdan keyin ham o'tirib ovqatlanish uchun stolovoyga joy qoladi. Mana 7 metrlik balkon bor. Bu yerga ham montajlar qilingan televizor uchun derazalar qo'yilgan va to'g'rimizda suv shilkasi bor. 77 da bo'ladi faqat suv shilka. Mana shu yerga gaz plitani ko'chirib olsangiz ham bo'ladi. Mana yaxshigina joy bor bu yerda. Gaz plita uchun pishir kuydirgan. Xo'p, 77 metr kvadrat, 2-chi etaj, yangi dom, kadastri bor. Naqd pul so'ralyapti. Bu uyimizga 43.500 dolar pul so'ralyapti. Yana kelishtirib beriladi. 43.5 ming savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Manzilimiz Samarqand shahar, Marhabo hududi. Marhabo Tutus lavashdan kirganda yoki issiq suv manbai kotelini ko'pchilik bilsa kerak. Hammaga rahmat. Mehmonlar obuna bo'lamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.